Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem azizler, aziz yurttaşlar, mübarek Ramazan ayında siz azizler bilen yine bir kere yüz görüşüp turganligimizden Allah'a şükranlar aytamız. Büyük vatandaşımız İmam-ı Tirmizi Hazretlerine rivayet kılıp bergen bir hadisleri var. Ne fakat ki ne özünü metin noktayı nazardan, belki onu manevi noktayı nazardan kalbimizge joylab, zihnimizge joylab, hayatımızge dastur kılsek, biz cüdeyem katta şükür kılıçlardan bulamız. Kelin o şey hadisini siz azizlerge yetkizip beri. Ubeydullah ibn-i Mihsan al-Ansari tamamından rivayet kılıngan bu hadis, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam eytediler ki, men esbaha minkum aminen fi sirbihi ve muafen fi cesedihi indehu kutu yevmihi fe keenneme hizet lehu dunya bi hazafiriha degenler. Yani Resulümüz aleyhisselam ayettiler ki kim irtiman turgende manzili tinç, tanı salamat, bir keçek gündüzlük azukası bar halde tong attırsa goya onge bütün dünya tola aligacha berilibdi dedilar. Tasavvur qilyapsizmi? Butun dunyoning xazinasini hammasi sizga berilibdi deyapti. Kimga? Agar ertaman turganda o'zi tinch uyg'onsa, tanasi salomat bo'lsa, bir kunlik ozuqasi bo'lsa, demak unga hamma narsa berilibdi. Bu juda muhim narsa, chunki kechqurun yotib, ertalab uyg'onmagan qancha azizlar. Kechqurun yotib ertalab uyg'onmay qolganlar qancha bo'lyapti. Tani salomat bo'lib turishligi o'zi qancha. Biz bunaqa sinovlarni ko'p o'tkazdik. Mana shu pandemiya davrida kechqurun tunda ba'zi birlari bilan telefon orqali gaplashib, bir oz bemor bo'lib qopman deganlarga shifo so'rab duo qilib turib, ertaman o'sha insonni qaytib ko'rmaganimiz bo'ldi. Shuning uchun inson ertalab turganda tani salomat bo'lishligi, bola chaqasini tinch bo'lishligi va bir kunlik ozuqasi bo'lishligi unga butun dunyoni kaliti berilibdi xazinalarini. Demak, bugun biz hammamiz mana shu xazinani egalarimiz. Alhamdulillah, tanimiz salomat, hayotimiz tinch, farovon. Mana shu narsa katta shukronalik azizlar, chunki ayniqsa bu yerdagi har bir gapiga e'tibor qaratinglar. Rasulimiz alayhissalotu vasallamda aytayaptilarki, kim uyg'onganda manzili tinch bo'lsa, eng katta ne'mat mana shu tinchlik. Hozir bu narsani qadriga yetishlik uchun faqatgina tinchlikni yo'qotgandagina biladi. Allohga shukrki, Allohdan so'raylikki, buni qadrini bilish uchun bizga tinchligimizni yo'qotmasin. Lekin atrofda mana shu tinchligini yo'qotib, qancha qiyin ahvolda yashayotganini guvohi bo'lyapmiz. Urush o'choqlarida yoki ofat quchoqlarida qancha. Demak, eng katta ne'mat mana shu tinchlik ekan. Shuning uchun bu katta ne'mat. Va yana Rasulimiz sollallohu alayhi vasallam so'zini davomida aytibdilarki, jasadi salomat bo'lsa. Haqiqatda ham ertalab turganimizda eson omon hayotga turib olishligimiz o'zi katta gap. Jasadni salomatligi o'zi katta gap. Chunki inson salomat bo'lishi katta ne'mat. Qachon qadriga yetadi buni? Kasal bo'lganda qadriga yetadi. Doim kasal bo'lganimizda aytamiz, "Ey, sog'ligim yaxshi edi ekan." Har doim inson biror bir ne'matni zavolga uchraganda qadrlaydi. Tinchlik yo'qolganda, "Tinchgina yashardim ekan" deydi. Kasal bo'lganda, "Sog'ligim qayerda edi" deydi. Ana o'sha narsa muhim. Va undan keyin payg'ambarimiz alayhisolam aytibdilarki, "Bir kunlik ozuqasi bor holda tong ottirsa" dedilar. Nima uchun ayni buni keltiryapti? Bir kunlik oziq-ovqat shunchalik muhimmi? Ha azizlar, oziq-ovqat bir kunligi ham muhim. Chunki hozir bilasizmi, butun jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan oxirgi e'lon qilingan statistik ma'lumotlarga qaraganda
Hozir bütün dünyada 823 milyondan ortiq odam ocharchilikdan aziyat chekyapti ekan. 823 milyon odam ocharchilikdan aziyat chekyapti. O'sha biz aytgan bir kunlik taomi yo'q. Agar foizga olsak, sayyoramizda yashayotgan 11% odam ochlikdan qiynalyapti. Hatto ma'lumotlarga qaraganda o'rtacha har soniyada bir kishi vafot etadi mana shu ochlikdan. Har yili bu ko'rsatkich 36 million kishini ko'rsatar ekan. Demak, payg'ambarimiz alayhisolamning gaplarini qanchalik haqli ekanligini biling. Ertalab turganda bir kunlik taomi bo'lishligi o'zi katta ne'mat. Demak, azizlar, shukr qilishlik deganda katta boylikda o'zimas ekan. Albatta ozginasiga shukr qilsa, keyin o'z ziyoda bo'ladi. Allohning va'dasi bor. Mana shu oyatga muvofiq qancha ko'p shukr qilsa, shuncha ko'p Alloh taolo unga ziyodalikni beradi. Bismillahirrohmanirrohim. Ya Robbil alamin. Bizlarni ushbu Ramazon oyida qilayotgan duolarimizni qabul aylagin. Ojizonalik bilan qilayotgan duolarimizni mustajab qilgin. Ya Rabbi. Ramazon oyida o'zingni bergan barcha ne'matlaringga shukr keltiramiz. Bizi xonadonimiz tinch, oilamiz tinch, yurtimiz tinch. Dasturxonimizda iftorligimiz va saharligimiz uchun taomimiz bor. Demak, biz dunyodagi hamma boyliklarni egasi bo'ldik Rasulimiz ko'rsatmalariga muvofiq. Mana shunday ne'matlarga shukr qiluvchi shokir bandalardan bo'lishligimizni nasib aylagin. Va doimo shukrimiz orqasidan yana-yana ziyodalik bergin. Va sallallohu ta'ala ala xayr xalqi Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Allohu akbar.